Respublikasi Prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev. Klinda to'planib qilishardi. Eng yaxshi sotuvchi o'zimdan. Boshimizda o'tkazgan xatolarni muhokama qilib yechim topdik. O'zimizdagi xatolarni, kamchiliklarni ko'rishni boshlaganmiz. Ustozdan o'tmagan shogird shogirdmi? Va Hasan aka, Hasan aka rahmat katta sizlarga. $500 ga oladiganlar bormi? Kim oshadi? $900 sotildi. Sotildi. Hasan aka niyat xolis ekan.